Rohmanir Rohim. Do'stlar, azizlar, mana bu mintaqaki bizlar kelib o'ltiribmiz. Biroz ro'zi jumadi, 15 amaldi. Mintaqai Oqsoyarab, shahri Maymana, Chimtolsoy, Pashtunko'tga marbutdi, viloyati Faryobga, Faryob, Afg'oniston. Va tamomi do'stlarki, agar bizlarni ijtimodan ko'radi, salom taqdim qilamiz. Bada salom azor bor, azor bor. Allohdan shukrguzorbizki, bizlarga bundoq bir joyni muayyan qilib tanlay mutol ko'p shukrguzormiz. Va har mintaqagaki do'stlar bor, do'stlarga xohish qilamizki, bu mintaqaga kelsinlar, bir tafrih qilsinlar inshaalloh bahori. Va mana bu o'ltiganlar ham Mullo Najibullo Almor Chuymat qaryasidan bo'ladilar. Hoji Soyib Abdullo Chaqmoq Ulusvali Pashtunko't shahri Maymanaga yashaydilar. Va men Ustod Bashiramat To'rpoqti qaryasidan va Peylan Totorxonaga yashayman. Mamadorboy Kulanidan bo'ladilar. Pashtunko't soyasidan Peylan Shafoxonani soyasiga shahri Maymanaga yashaydilar. Mulla Abdullo Mujohid Almor kechirasizlar. Qaryai Kallalikdan bo'ladilar Pashtunko't soyasidan va Peylan Totorxonaga zindagilik qiladilar. Sirojaddin Almor Ulusvonlikdan va Qaryai No'g'aylidan bo'ladilar. Peylan Totorxonaga yashaydilar. Hammalari huzurlaringizga ularni bitta-bitta ma'rifi qildim. Salomlari bor. Tamom kunji dunyodagi do'stlar bor inshaalloh. Bizlar baysi muomalot ranamoyi Mayvan Mujohid, bizlar kormandi Mayvan Mujohid biz va hammamiz mana shu yerga keltirib biz ana u kishi nima kabobiga tuzatyaptilar. Xonog'o Qaysor o'zbek chorshanbasidan bo'ladilarki, bizlar bilan Peylan Ronamoga bola hamkorlarimizni ular bizlarga mana shu osh qolib biz birgalikda kabob tuzatyaptilar. Ana u joyga Xayrulloboy Peylan alov yoqyaptilar. Bu kishi ham kabob alovini yoqyaptilar inshaalloh. Kabob tayyor qiladilar. Xayrulloboy Mujohid sohib ukalari bo'ladi. Bizlar hammamiz shu mintaqai Totorga zindagilik qilamiz Peylan va doktor sohib Mo'ylaxon ki komiramaylik qilib bizlarga hamkorlik qilyaptilar. Bu kishi bizlar bilan yordamdilar. Bulardan ham ko'pdan ko'p tashakkurlik qilamiz. Va doktor sohib betarin doktor dandondilar. Har do'sti qandayki agar zarurati tishi bo'lsa inshaalloh bular iftixorona ularga tuzatib beradilar. Hamisha dar xizmat mardumdilar. Xodirasi doktor sohib joddai yer otgadilar va moyanaxonalar o'sha yerga. Xayr ko'ring, salomat bo'ling. Tashakkur tamomi do'sti qamladanki bizlarni agar ko'rdi, tak sizlarga salomimiz bor. Har joyga bo'lsangizlar, zinda bo'lsa yashanglar. Sog' bo'ling.